Avvalambor barcha barchaga assalomu alaykum. Hozirgi aytiladigan ashulamiz ustoz Oxunjon Madaliyev ashulasi Yig'ladim ashulasi. Qo'ldan kelgancha ijro qilib boramiz. Marhamat. Yuraginin bir bandi uzilgan kecha asrlar singari chuzilgan kecha yuraginin bir bandi uzilgan kecha asrlar singari chuzilgan kecha chimildiq ichida sening yurdingda o'zga bir kelinchak chizilgan kecha yig'ladim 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 Taqdirni boshimda o'ynagan qamchi sochingni armonim tutgan arg'amchi Taqdirni boshimda o'ynagan qamchi sochingni armonim tutgan arg'amchi chorlaganday bo'lar kimdir olisdan Nahotki senmisan o'sha aldamchi bilmadim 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 Boshimni bog'lashdi, bog'landim jonim. Qalbimni bog'lashdi, bog'landim jonim. Boshimni bog'lashdi, bog'landim jonim. Qalbimni bog'lashdi, bog'landim jonim. Sening huzuringga bormoqchi bo'lib Necha bor chog'landim, chog'landim jonim. Bormadim, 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 bormadim. Kamchiliklar uchun uzr so'rayman barchaga.